Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli obunachilar. Sizlar bilan har doimgidek Kamina Alisher. Bugungi video roligimizda darsligimizda ikkinchisini boshlaymiz. Ya'ni bu darsligimizda, bu proyektimizda biz noldan boshlab montaj proyekti deb nomlaymiz. Xudo xolasa mana shu proyektimiz, mana shu darsligimizda sizlar ko'rib borib meni kompyuterda montajni qilishni o'rganib borasizlar. Adobe Premiere Pro'da. Adobe Premiere Pro eng asosiy montaj programmalardan hisoblanadi. Buni hozir professional montajyorlar hammasi ko'pi mana shu Adobe Premiere Pro'da ishlaydi. Adobe Premiere Pro shunchalik keng, shunchalik katta bir programmaki, hali bu masalan men o'zim ham bilmagan joylarim juda ham ko'p. Shuning uchun noldan boshlab montaj degan proyektni o'rgatishdi tomosha qilingizlar. Sizlarga o'zimni bilganimcha montaj qilishni o'rgataman. Kechagi videoroligimda, birinchi darsligimizda men sizlarga bu Adobe Premiere Pro ni qanday qilib tuzilishi, birinchi navbatda, ikkinchi navbatda qanday qilib ichiga kirishi, qaysi papkaga joylanishi, keyin videorolikni yuklashi, undan keyin men qirqishni va saqlant qilishni o'rgatdim. Eng boshlanish anonsini o'rgatdim. Agar kimdir ko'rmagan bo'lsa, mana bu yerda chiqayotgan video birinchi darsligimiz bo'ladi. O'sha videorolikimizni ko'rib olib turib, keyin bu ikkinchi videorolikimizni ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Bugungi video proyektimizda sizlarga men videoga fonovi zvuk qo'yish, ya'ni bitta любой bitta videoni siz orqasida qandaydir musiqa o'ynab turishini xohlaysiz. Bir zerkarli bo'lib qolmaslik uchun ya bir qiziqarli bo'lish uchun muzikani ovozini pasaytiribgina qo'yib qo'yasizda, bu yerda gapirasiz. Mana hozir men gapirayapman, mana orqamda muzika yo'q, men fonovi muzika qo'ymayman. Endi kechagi video darslikda men sizlarga shunday yuklab turib, o'shanga fonovi muzika yuklab, keyin yana perexod qo'yishni o'rgataman. Chiroyli-chiroyli perexodlar, o'zimni zavodskoy mana Adobe Premiere Pro dagi zavodskoy perexodlarni qo'yishni o'rgataman. Asosan shu ikkita bunga yetarli deb hisoblayman. Agar kimda tushunmagan bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozishingiz mumkin. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta podpisatsiya bo'lishni unutmangizlar. Men sizlarga mana shu Premiere Pro ni, keyinchalik Photoshopni va qolaversa Afterni ham sekin-sekin tushuntirib borishga harakat qilaveraman. Albatta hammasi tekin, meniki platniy emas. Sizlarga ko'pchilik mana shu o'quv kurslarini platniy sotib oladi, lekin mana shu oddiy-oddiy narsalarni o'rgatilgan bo'ladi ichida. Men mana shu videoroliklarda endi sizlarga eng oddiy tartibda tushuntirib borishga harakat qilaman. Ya'ni ko'pchilik kompyuterda tushunmaydi, kompyuterda yoki tushungani bilan video montajda hali umuman tushunmaydi. Nol bo'lgan odamlar uchun o'rgataman. Shuning uchun eng oddiy-oddiy sekin-sekin-sekin ko'tarilib boraveramiz. Bu nechta darslik bo'lishini bilmayman. Bugun endi sizlarga ikkita narsa fonovi muzika bilan va perexod qo'yishni o'rgataman. Endi e'tiborimizni mana shu kompyuterga qaratamiz va kompyuterda zapisni bosamanda o'zlaringiz kuzatingizlar. Kechagi darslikdagi zagruzka qilishlarini o'rgatdim. Ularni o'zlaringiz bilasizlar. Endi bugun o'sha kechagi darslikdagi videoni orqasiga fonovi muzika qo'yib ko'rsataman. Mana hozir tak mana zapisni bosdim ekranda. Kechagi joyga to'xtab turibmiz mana. Novoy proyektni bosamiz. Novoy proyektda noldan boshlab montaj mana bu yerda yozib qo'yibdi o'zi qayerda joylashganligi papkamiz va 2 degan papka ochdimda men o'sha yerga joylaymiz. Tak. Masalan, mana bu nazvaniyani 2 deb qo'yaymiz. Biz nazvaniyani 2. Okay. Bosamizda Adobe Premiere Pro'ga mana kirdik noldan. Endi kecha tushuntirgandek xuddi o'sha narsa qaytariladi. Tak, bizda mana noldan boshlab montajimizda mana общий deb faylda saqlanib qilganmiz. O'sha faylni mushka bilan bosib ushlab turgan holatda tortib olib kelamizda. Mana PR degan joyga Premiere Pro'ga olib kelib, mana oknoga tashlaymiz. Bu oknodan olib mana bu montaj qilinadigan основания, anova asosiy oknomiz bor, o'sha yerga tashlaymiz. Mana tushdi. Endi bizga fonovi muzika kerak. Fonovi muzikani qayerdan olamiz deysizgan
savollar bo'ladigan bo'lsa, men fonli muzikani asosan YouTube'dan olishlaringiz mumkin. YouTube'da to'rtchi studiyaga kirasizlar, mana bu yerda hozir ko'rsataman. Mana to'rtchi studiyaga kirasizlar. Творческая студиядан мана главный контент, плейлист кетеверан. Мана шуни пасрогда, энг пасда десе ҳам бўлади, мана настройка канала и фанатека деган жойи бор. Фанатекага шундай кирганларингизда, мана бу ерда жуда ҳам кўп ҳар хил музыка бор. Ҳаммаси бесплатный, без авторский музыкалар. Бу мана бирдан 30 гача листда турибди бу ерда. Мана ўтказиб кўраверасизлар. Қайсиси ёқса агар xohlasalaringiz, mana pomechenniy, mana pomechenniy qilib qo'ysam, mana bu yerda yulduzchani bosib qo'ysam, dobavit pometku. Pomechenniyni o'tib qoladi. Siz yoqqan muzikani shu yerga o'tkazib qo'yishingiz mumkin. Zvuk effekti ham bor bu yerda. Xohlasangiz mana ting ting degan ovozlar, tit degan ovozlar shu yerdan topa olasiz. Xullas sizlarga yoqadigan muzikalarni shunday to'g'riga kelib, mana eshitib ko'rishingiz mumkin. Mana shu muzika masalan sizga yoqib qoldimi? Shuni to'g'riga o'tib turib, mana oxirida skachat degan joyi bor. Skachat, skachat qo'lasizlar, bo'ldi. Keyin xohlasangiz, kompyuteringizga saqlab qo'ysangiz, oddiy bir papkaga turadi. Menda endi o'zimda boshqa muzikalar bor, hozir. Tak. Muzika для montaj deb turib saqlanib qo'yganman. Mana birinchi muzikani tashlang, endi любой muzika. Так. Mana olib kelgandan keyin xohlasangiz prямой mana yerga tagiga tashlashingiz ham mumkin. Bunday qilib turib, ushlab turgan holatda mana. Mana pastdagi строка hammasi zvukoy daroshkalar. Va tepadagi nimalar hammasi video daroshkalar. Bu mana o'rtada chiziq mana o'rtadan siz tepasida video, pastidagi ovozli xabarlar. Shuning uchun buni zukoyda hammasini pastga tashlaymiz. Video bilan rasm bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, hammasini tepaga tashlaymiz. Mana shu yerga tashlaymiz, mana. Qo'yib yuboramiz. Xohlasangiz bu yerga tashlab turib, keyin bu yerga zavrsga qilsangiz ham bo'ladi, mana. Bu yerga tashlab yuboring. Mana bu yerga tushdimi? Xuddi shuni shunday tortgan holatda mana gap kelamiz. Bo'ldi. Buni kattartirib olamiz. Kattartirib olamiz. Mana bizda ovozli ovoz nimalar, daroshkalarimiz mana shunaqa bo'lib ko'rinib turibdi. Demak, mana shu yerda gapirilgan, demak, mana shu yerda mana yurakni urishiga o'xshab, mana equalizerga o'xshab, mana bunaqa bo'lib o'ynab turibdi. Buni sizlar mana ko'rinishingiz juda kichkina bo'lishi mumkin. Mana sizga salgina o'zingizga moslab kattartirib olish uchun mana bu yerda o'ng tomonda mana bunaqa narsa bor. Ikkita mana bu videoniki, mana bu zvukoyni ovozini, nima, daroshkalarni kattartiradigan. Mana bu 0 ni bosamiz, mana dumaloqchani bosamiz. Bosgan holatda bunday qilsangiz kattaradi mana. Mana shunday qilsangiz mana kattaradi. Mana siz o'zingiz xohlagandek qilib qo'yib olasiz, o'zingizga mos qilib. Buni zvukoy daroshkaning mana o'rtasida chiziqcha, demak, standartni o'rtada turadi bu hamisha. Bunki ham o'rtada turibdi. Mana shuni ovozni bunday qilib turib, mana bunday qilsangiz mana tagida detsibel degan narsa chiqadi. 602 detsibel. Mana pastga qilsangiz mana minus 26, 44, yana 16 ketaveradi. Xullas minus cheksiz. Xullas bu yerdan sizlarga qilishni tavsiya qilmayman. Bu yerda ko'p adashib sal ovoz noto'g'ri ketib qolishi mumkin. Shuning uchun zvuko effekti shunday bosamiz. Bosgandan keyin mana bizning element upravleniya effektima degan oknomizda mana shunaqa narsa paydo bo'ladi. Mana уровень deb turib, mana minus 1.8 bo'lib qoldi hozir o'zgartirganimizga. Ovozni mana bu yerda xohlasangiz mishka bilan ushlagan holatda bunday qilib siljisangiz ham bo'ladi mana. Bunday qilib xohlasangiz bunday qilib siljisangiz bo'ladi mishka bosib turgan holatda. Buni siljitmay turib, masalan, siz bitta temka qo'yib olishingiz mumkin. Masalan, minus 15 bo'ldi. Minus 15 hammasi mana shu zvuk oxirigacha minus 15 pastlikda ovoz aytiladi. Eshitib ko'rishimiz mumkin. Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Sizlar bilan Kamina Alisher. Bugungi videorolikimda sizlarga video montajni o'rgatmoqchiman, ya'ni hali menimcha
Endi hozir sizlarga qanday eshilyapti ovozi, buni narsasi montaj jarayonida o'zingizga masalan qanday ovoz yoqsa, masalan hozir pastroq bo'lgan bo'lishi mumkin yoki yana ko'tarishingiz mumkin. Buni ko'tarish uchun mana uni kamaytirasiz, minus 10 qilasiz masalan. Minus 10 qilsangiz yana ovoz kattaraveradi, 0 gacha ovoz baland bo'laveradi. Juda ham baland bo'lib ketmasin, pastam bo'lib qolmasin. Siz o'zingizga yoqqan holatda fonli muzikani qo'yib qo'yasiz. Mana video montaj haqida umuman tushunchaga ega bo'lmagan 0.0. Mana eshitib ko'rganingizdan keyin, sizga ma'qul bo'lgandan keyin, ovozni baland pastligi ma'qul bo'lgandan keyin, shu holatda qoldirasiz. Agar kam bo'lsa qo'shishingiz mumkin, ko'p bo'lsa kamaytirishingiz mumkin. Xullas, ovozni qo'yishni men o'rgatdim. Xuddi shunday mana muzikani masalan, ovozni videoni ovozi ham past bo'lib qolsa, agar mana bu yerdan ko'tarishingiz mumkin. Mana birinchi ustiga bosib olasizlar. Mana shu video nima video proyektimizda keyin mana yerda element upravlenie effektima degan joyga D mishka bilan pastga tushsangiz, mana rolikchasini aylantirib tushaverasiz. Pastga tushsangiz, mana yerda audio degan joyi bor. Audio degan joyida mana yerda urwin degan joyi bor. Urwin 00 dB bo'lib turibdi. Mana shuni ovoz past bo'lib qolgan bo'lsa, demak ovozni ko'tarish mumkin. Mishkani bosib deqib ko'tarish mumkin. Mana ko'tariladi. Mana ko'tarilgan vaqtda mana chiziqcha ham ko'rib turibsizmi? De tepaga qarab ko'tarilib turibdi. Menimcha sizlarga ko'rinyapti. Endi ayrim videoga tushirganlarimiz ovoz past bo'lib qolsa, mana shunday ko'tarish mumkin-da ovozni. Shunga men tushuntirib o'tib ketyapman. Menimcha hozir zvuk tushunarli bo'ldi. Yana savollar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyga yozib qoldirasizlar tushunmagan joyingizda. Endi mana shu videomizda kesilgan joyiga, masalan, bu joydan kesamizda hozir переход qo'yib ko'rsataman sizlarga. Mana masalan, tak, o'rtaroqqa o'tek. Mana shu yerdan kesamiz. Mana sinni bosamizda, mana kesamiz. Tak, primerno. Mana kompyuterda ko'rsatgan joyigacha. Tak, bunday kesib turib, buni yaqinlashtiramiz. Endi mana shu yerga biz переход qo'yishimiz kerakki, чтобы bu joydan bu joyga bunday plavni o'tib ketadigan переход qo'yamiz yoki bo'lmasa любой bir ko'rinadigan переход qo'yib ketamiz. Xuddi shunday nechta joyda kessangiz, o'zingiz xohlasangiz переход qo'yishingiz mumkin. Xohlamasangiz, kesib tashlab turib переход qo'ymasangiz ham bo'laveradi, lekin kimlargadir переход yoqadi, kimlargadir yoqmasligi mumkin. Переход qo'yish uchun mana shu tepadagi menyuda detailni tsvet effekt degan joyi bor. Effekt joyiga o'tasizlar, bosasizlar. Mana bizda o'ng tomondan bitta oknomiz ochildi yana effekt deb. Endi o'sha yerdan bizlar mana bu yerda video переходы degan joyi bor. Video переходыni mana bu strelkachasini bosamiz. Strelkachani bosgandan keyin mana ko'ryapsizlar, juda ham ko'p har xil narsa ochildi. Yana undan tashqari yana strelkachalar turibdi. Bu papka bo'lib turibdi. Buni ichida переходлар bor. Bizlarga любой, masalan, menga yoqadiganlar, mana yerda растворенияni ko'p ishlataman masalan. Растворенияni bitta bosamiz, mana bu yerda 5-6 ta переходлар bor. Shu yerdan xohlasalaringiz, masalan, погружение чёрный. Masalan, погружение чёрныйда men ko'pincha oxiriga ishlataman. Hozir bu yerga bizlar tak bu yerdagi narsa menga перекрёстный наплыв deb qiladigan bo'lsak, masalan. Tak, bu yerda katatrib olamiz, salgina ko'rinsin. Tak, mana ko'rib turibsizlar, перекрёстный наплыв mana o'rtasiga tushdi, mana qat qilgan joy, mana videoning boshqasi, mana videoning boshqasi, mana o'rtasiga перекрёстный наплыв tushdi. Endi shuni ko'rishimiz uchun bitta playni bosamiz. Ekran zapsni bosib qo'ying. Sizni bosgandan keyin kelgan joy. Mana. Plavni eski narsani xiralashtirib yangi narsani shunday ko'rsatib yubordi. Xohlasalaringiz, mana bu yerda вытеснение degan joyi bor. Вытеснение bo'lsa, mana bu yerda har xil bor: жалюзи, зигзаг, колесо, шахмат, xullas ko'p juda ham. Mana masalan, колесоni bosayik mana. Колесоni qo'ydik. Yana qo'yib ko'rsak. Sizni bosgandan keyin kelgan joy. Mana ko'rdilaringiz, xuddi shunday boshqa переходларni o'zlaringiz qo'yib, agar yoqadigan переход bo'ladigan bo'lsa, yozib qo'yishlaringiz mumkin. Endi shunaqa переходлар borki, bu переходлар bu programmaning ichiga yana qo'shimcha ustanovka qilinadigan переходлар bor. Tak, hozir mana men ustanovka bo'lgan переходларni bir-bir ko'rsatib o'tishim mumkin. Endi o'zim постоянно ishlatadigan переходларni. Masalan, mana Impact Zoom Blur.
Şunu koyamız, bu da kuramız. Sizin baskanlaki kilenci. Koyabilsin ha? Kendine çural çıkıyor. Sizin baskanlaki kilenci. Bunlar, her bir periyotta özünü cayı var. Oşa cayga tuğurlap koyuş gerek. Bana bu periyotlarını haklasalarınız, özleriniz, hemmesini bir koyup, bir de videoda koyup, tekşirip, prosmotor kıp, ko'rishlaringiz mumkin. Perexod qo'yilgan vaqtda keyin yana shunaqa narsa borki, mana bu yerda tag az mana perexodni udalit qiling. Masalan, perexod qo'yapmiz. Mana любой bitta perexod qo'yapmiz. Shunday narsa borki, mana bu perexod o'rtaga tushmaydi-da, mana shunaqa bo'lib qoladi yoki bo'lsa bu tarafga tushib qoladi. Shunday bo'lib qoladi. O'sha paytda masalan, qaramang, mana bu tarafga tushib qoldi deylik. Shunaqa tushib qoldi. Ortaga tushmay qoldi. Ortaga tushmasa, boyagi perexodingiz o'xshamaydi-da qo'yilishi. Shuning uchun sizlar bu perexodni ustiga bosasizlar. Mana mishkanni ustiga bosasizlar. Bosgandan keyin mana bu element upravleniya degan oknomizda mana perexodimiz ochildi. Perexodimizni mana bu yerda turibdi mana. Mana videomiz bir tomoni, mana videomizning ikkinchi tomoni. Mana bu o'rtada kesilgan joy. Shu perexodni bizlar o'rtaga joylashtirish uchun mana bu perexodni bosamiz, ushlaymiz mushka bilan i o'rtaga sizishtamiz mana. Mana. Na glaz deydi-ku, bunday ko'zga qarab o'rtaga qo'yib olasiz. Bo'ldi. Mana bu perexodimiz o'rtaga tushdi. Bu yerda ham uje o'rtaga bo'lib hosil bo'ldi. Bo'ldi, mana perexodni qo'yishni o'rgatdim. Perexodni qo'ydik. Endi videoni yakunlashimiz kerak. Misol. Tak. Mana shu yerda mana shu yerdan uje videoni o'chirib tashlaymiz. Mana kesamiz. O'chirib tashlaymiz. Videomiz tugadi deylik. Tak, zvukni ham o'chiramiz. Tak, mana perexodimiz. Mana perexodimizda растворение degan joyida погружение в чёрное degan joyi bor. O'sha o'shani ushlab olgan holda bunday olib kelib turib, mana shu yerga qo'yasizlar. Bo'ldi mana. O'sha joyini ko'ramiz mana qani. Qanday kichkina qanday qilib turib qorayib o'char ekan mana oxirida. Sizlar nima qilasizlar endi? Novi proyekt bo'lasizlar. Bo'ldi. Endi любой мен видеоны ортасыдан көрсетейін сіздерге да, түсінерлі болсын деген мақсатта. Бізді самы анаусы асасы, мысалы, монтаж қылатқанда уже гапырып боласыздар, хайырлашып тұрып, и шуны қойып орсаларыңыз, шуны экранда қараң болып жабылады. Мана достар, менімше бүгінгі екіте нәрсе сіздерге жетеді деп ойлаймын. Чүнкі көпейтіріп жібермейміз. Һәр бір видеороликте мен көбірек нәрсе айтып орсам, сіздер түсінбей қалышыңыз мүмкін. Основной мәселе нәрсені ko'rgan holatda birinchi ko'rib olib yoki bo'lmasa shu ko'rayotgan holatda birdaniga montaj qilib bajarib ketsalaringiz bo'ladi. Kimda qanday savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldiringizlar. Keyingi videorolikda qanaqa nimani sizlarga ko'rsatishim kerak. Shunga qarab men sizlarga videorolikni yozib ko'rsatib boraveraman. Albatta sizlarga har bitta detalini shu bitta-bitta tushunarli qilib turib oddiy qilib turib ko'rsatib boraman. Boshlang'ich qismini shunday mana shuni o'rganib olsangiz, undan keyin sekin-sekin murakkab joylarga ham o'tib boraveramiz. Bu boshida aytib o'tganimdek, Adobe Premiere Pro juda ham bir murakkab programma. Buni men hali o'zim ham to'liq programmani o'zlashtirmaganman. Bu programmada professional montajyorlar ishlaydi. Hamma ko'pchilik shunda ishlaydi. Так, shunday qilib do'stlar, videorolikimizni yakunlaymiz. Sizlarga videorolik foydali bo'lgan bo'lsa va shu videorolikda shu o'rgatgan narsalarim o'rgangan bo'lsangiz, juda ham xursandman. Kuzatishda davom etingizlar. Kanalimizda yangi mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmangizlar. Albatta bitta like bilan qo'llab qo'yasizlar degan umiddaman. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Keyingi videorolikda ko'rishguncha xayr.